biz Rumaliz üstüde ilan yatıptı, ilan yatıptı desem, inanmışım da gelim de ki, ha kohma bu uzumuzu ilan deseler buladı mı? 77 yıl şekilde şuna kadar yaman sel geldi de. Eğer ertelap geçe koganımızda, o şey sel urup giderdi. Kızım, sen ne bege dur, buray burayla bormaysan desem, o neydi topu yapsan da, ha? De geldi de. 11 yıl yatakhanada yaşadık. Havlu alamızda aldanıp kaldık da normal bir adamga, insanga uçuradık şekilde. Bitti havlunu 3 adamda satken ekendi. Biz bu hayot yo'llarida ko'p insonlarni uchratamiz. Kimlargadir bog'lanib qolamiz. Kimdandir dars olamiz, kimningdir turtkisi bilan o'z yo'limizni topamiz. Bugungi qahramonimiz bilan uning hayotidagi burilishlarga sabab bo'lgan insonlar haqida gaplashdik. Uning ilk xotiralari va hikoyasi buvisi bilan bog'liq. Bir qishloqda yashaganimizda bitta qishloqqa ko'chib o'tilgan. O qishloqqa nima uchun ko'chib o'tilgan? Svet, elektr toki kelgani uchun o'sha qishloqqa hammalari uyqurib o'sha yerga ko'chib ketishgan. Faqat mana enam ko'chib ketmaganlar. Onamni onalari yo'q, men bu uydan ketmayman deb turib olganlar. Juda haligi hamma narsaga ko'nikuvchan, yuvosh bo'lganim uchun 9 ta farzandning ichida meni enam olib ketganlar. İstedodli aktrisa Masuda Otajonova Namanganning Chortoq tumanidan. 9 farzandning 4-inchisi bo'lgan Masuda endi maktabga chiqqan yillari ota-onasidan alohida. Buvisi bilan yashashiga to'g'ri kelgan. Bitta onam o'zlari bo'lganda yolg'iz farzand bo'lgan ekanlar-da. Yolg'iz farzand bo'lganlarining sabablari onammi, dadalari haliga boy bo'lgan ekanlar, yilqilar, otlar, shunaqalari ko'p bo'lgan ekanda quloq bo'lib ketgan ekanlar. Quloq qilingan ekan. Shu o'sha bitta farzandimdan onam enam qolib ketgan ekanlar-da. Shuning uchun boshqa farzandlari bo'lmagan ekan. Har bitta o'rik tagiga sandiq qilib haliga bug'doylarni, nimalarni ko'mib qo'yavergan ekanlar. O'sha narsalarni enam gapirib berardilar-da, shuni qilgan. O'sha narsalarni olib tirichilik qilganmiz. Shuning uchun men bu hovlidan ketgim kelmaydi. Sana opa dedeyni, bana kulları tekken deyip yapırardılar. Bana yine enam aldab, ertekle ayıtı verirdiler. Loydan kılınken süpeçe bulardı da. Halbuki süpeçe de ayı yarıda oturuyorardık da. Yine bana doyruca verirdi. Bozardan alıp gelen köynekler bulardı da, ştampılı köynek bulardı da, ştampı sıdırgalı bulardı. Bana yakaları, etekleri, bana yenileri kraskadan gül kılınardı, bozma deyirlerdi. Halbuki kuattık bulardı hali. Halbuki kıyıkızı yine kıyıkı. Çırmandılar, çabirardılar. İkalamız yine ki raksge çöp, bana aldı ve ola oturardılar. Yürü indi, bir üyge barıp gelemez. Otağına yine üyge deyseler, bana için bayram bop giderdi. Şuna kıbogan ki, yugurup barıp, yugurgen köyüne lazımımdan alıp çıkıp verdi dediler. Yugurup kırdım da, iki de tahman bulardı da, tahmanga körpe yığılardı. Ortasiga kiyimlerimizi yuyup, taklap koyulardı. Şuna köyüne aldım da, şuna olamazsa muzdaki nasıl kolum tigdi de. Ha dedim de, şunu alıp karasam, appak ilan yatıptı de. Külçe boyu yatıptı de, appak. Şuna ki yeltirleyen ilan da. Oldum da korkup gittim de, yine de bakırdım da. Yine inam yugurup kırdılar da, ha ne mi buldu dediler. Anam, bunu mezi Rumalı iz üstü de, ilan yatıptı, ilan yatıptı desem. İnam şunu da gelim de ki, ha korkma bu uzumuzu ilan deseler buladı mı? O şey üyge kaytıp kırışke korkardım da, şuna ki korkardım. Şu keç kurum bugende kırıp şunda alge çorağını yok kalardı ki yüreğim dük urardı. Yine ha şimdi yatmayalık. Kaydı yatmamızı nasıl böyle? Başka üyü yok durdurlar değil mi? Kuddu hayalımda halge ilan çıkıp kurpamızı çekir vallahi yani okşay verardı da. Yine anı ilandan korkuyam ben dedim ahir yığladım yine. Yığlasam yine ki ha üyünge kitesem mi bu mısı? Tutum da öz yalgız kalas kudur. Kuşlağda hiç kim yok. Hiç kim yaşamaydı. Hama göçüp gitken. Bitti kışılarda, bitti uzumuz yaşaymış. Bitti uzum çıkaman, çıkıp koy bakaman, mol bakaman da halkı katta soy, şuvağla buladı, leylekle üçedi. Kepleş edigen ortağlarım hal leylekle bulardı değil.
Masuda opa singillarini sog'inar, ular bilan o'ynagisi kelardi. Ammo buvisini yolg'iz tashlab ketishni istamasdi. Shunday kunlarning birida yuz bergan hodisa uning hayotida kutilgan o'zgarishni yasadi desak, yanglishmaymiz. 77 yil shekilida shunaqa yomon sel keldi-da, men uxlab yotganimda shu tushimga kiryapti-da, sel shunaqa tushimga kiryaptiki, enam tepamda o'tirib burdak mana shu kalima keltirib duo o'qib o'tiribdilar. Shirq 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 qilgan tasbih eshitibman xolos de. Tushimda da shu narsa. Lekin uxlab, haligi sel shunda devorimizga urilib qaytayotgan ekan. Agar ertalabgacha qolganimizda o'sha sel urib ketardi. Keyin dadam, opalarim hammasi bunda lo'lkali mototsiklimiz bo'lardi, yonida lo'lkasi mana. Keyin yetib kelishgan ular. Yetib kelayin akam. Endi ketmasangiz bo'lmaydi, ina. Endi olib ketmasam bo'lmaydi deb majbur qilayin akam. Mollarni, qo'ylarni hammasini yetaklab yunakiga. Men ichimda xursandmanda. Selga rahmat kerak uchun deyman. Agar sen kelmaganingda men hali ham yerda yurgan bo'lardim deymanda. Selgida, seldan minnatdor bo'lganman. Keyin chiqib ketganmiz. Keyin onam, enam rahmatli majbur bo'lganlar. Yana uy qurib qo'yganman sizga. Uy qurib qo'yganman keling desa ham kelmaganlar-da. Qahramonimiz ota-onasi oddiy ishchilar bo'lsa-da, hamma farzandlarini o'qitishga harakat qilishganini aytib o'tdi. Ammo 9 farzandning hech biri san'atkor bo'laman degan orzu bilan o'smagan edi. Xudo qaraganda san'atkorlar kam edi. Sanoqlik edi. Shu sanoqlik deganimki, shu birinchi bo'lib shu o'sha bizni Chortoq sanatoriyamizdan men eslayman, men bilishimcha yana ehtimol xato qilyapgandir, men bilmadim. Lekin mana shu meni opam o'qishga kelganlar. Teatr va rassomlik oliygohiga. Shunda ham men Tashmiyga o'qishga kelyapman, shifokor bo'laman deb ota-onamdan ruxsat olib, kelib teatr va rassomlik oliygohiga o'qishga kirganlar. Uni qayerdan bilganlarini gazetada, shu gazetaning bir chekkasida e'lon yozilgan ekan. Shu e'londa teatr va rassomlik oliygohiga o'qishga taklif etamiz. Shunaqa shunaqa nimalari bor deb hamma ma'lumotni bergan ekan. Shundan keyin shu opam shu oliygohga kirganlar. Kirib, ozgina vaqt o'tgandan keyin men shunaqa teatr va rassomlik oliygohiga kirdim. Deganda, endi meni ota-onam oddiy insonlar bo'lgani uchun tushunishmagan. U nima ekan u? U qanaqa o'qish ekan? Asan shifokorlikka ketgandingku, desa yo'q, shifokorlikka kira olmadim. Shuning uchun unga topshirdim deganlar. Devina keyin nima bo'lasan? Desalar, san'atkor bo'laman, rollar o'ynayman. Desalar, ha, kinolarda rol o'ynaysan deb onam shunaqa deganlar. Rahmatli onam Muqaddas Xoliqova bilan, Muslim Yo'ldashov bilan birgalikda o'qigan opam shular 31 yoshlarda olamdan o'tganlar. O'zi asli birinchi muzramada o'qiganlar. Keyin o'zlari nimagadir xohlamasdan o'sha Lola Xajayeva degan ustozlari bo'lardi. Mana shular har bitta kurslardan tanlab olishgan. O'shanda yangi diktorlarga bir qanaqadir konkurs e'lon qilinganda shunda meni opamni ham tanlab olishgan. Shunda o'sha janrviy yangi bir kurs ochilgan ekan, shunga opamni ham olishgan. Teatrga taklif qilishgan. Mana shu musiqali teatrga, mana shu men ishlab turgan teatrga Baxtiyor Ixtiyor bilan taklif qilgan, lekin uni xohlamaganlar, o'zimiz Namanganga ketganlar. Namanganga ketgandan keyin teatrda ishlashni ham xohlamaganlar, boshqa sohaga o'tib ketganlar. Ehtimol bilmadim, agar shu o'zlarining sohalarida ishlaganlarida baribir qanaqadir boshqacha bo'larmidi. Masuda o'zi bilmagan holda opasining yo'lidan yurdi. Aslida boshqa bir kasb egasi bo'laman deb poytaxtga kelgan qizni bir kichik tasodif san'at instituti tomon boshladi. Bolalar shifokorligi bo'lish xohlardim. Shunga borganman Sampiga. Borganimda bitta hujjatlarim ichida bittasi kamchiligi bor ekan, qabul qilmagan. Keyin oliygohga nimaga kelganman? Opam oldiga kelganman, yotoqxonada birga turganmizda. Dutorchi qizlar ansambli o'sha vaqtda yangi ochilgandi. Ozoda Madrahimovalar, Matlubbalar, hammalar o'sha oliygohda o'qishardi. Biz nimada ham opamlar bilan birgalikda kursdosh bo'lishgan. Opam ham o'sha dutorchilar ansambliga qatnashardilar. Keyin janrviyga o'tgandan keyin qatnashmay qo'yganlar. Lekin men qarasam hamma qo'shiq aytyapti. Endi mana endi yoshligimdan, bolaligimdan qo'shiq aytib kelganman. Birinchi etajda o'sha yotoqxonaning birinchi etajida vokaldan
ders o'tisharkan. Endi tepasi yotoqxona ekanda, balkonga chiqib, har kuni eshitib işte o'tirardim-da. Hammalari raspibka qilishsa, menga g'alati uyga bu nima degani, bu nima bunaqa baqirishadi bular. Dedi, unda ular raspibka qilib, nota chiqib raspibka qilishar ekan. Uni raspibka deyshar ekan, men uni tushunmaganman. Keyin o'sha Ozoda opalarga, Matlub opalarga aytganmanki, men ham ashula aytish bilaman deganman. Sen bilasanmi deyishgan, ha degan. Keyin men o'sha birinchi etajga vokal domlarga Asad Vahovich Alisher Navoiy teatrida ishlardilar u ustoz. Ushalarni oldiga olib chiqishgan meni. Meni ham mina raspibka qildirishgan. Nota qilib fortepianoni cholib ina keyin domda notani cholib chiqqanidan keyin mendan so'raganlar, "Qaysi notaga chiqding?" desalar, "Bilmayman" deganman. "Sana ovozing mana shu notaga chiqdi" deb ina aytganlar. Keyin ular o'ylaganlarki, bu olim mana shu o'zimiz oliygohga keldi deb o'ylaganlarda, yaxshi muzdramaga qabul qilinsa bo'ladi degan. Deganda, "Yo'q, bu boshqa institutga kelgan, betga emas" degan. Desa, "Ina, ana nimaga bunaqa boshqa institutga kelding?" deb shunaqa degan. Deganda, "Endi uydagilar shunaqa deyshgan, lekin meni hujjatlarim qabul qilishmadi" dedim. Desa, "Kamchiligi bormidi?" dedi. Dedi, "Ha, shunaqa kamchiligi bor." O'sha vaqtda tarjima yo'qolini ham alohida yozilardi. Shuni qolib ketgan ekan. Endi bir kunlik yo'l borib kel. Endi o'zim borib kela olmayman baribir. Endi yangi maktabni 10 sinfni bitirib kelganman. Hech qayerga chiqmaganmiz. Qishloqdagi qizmiz. Sochimizni maydalab, urib, do'ppilar kiyib kelganmiz, kristal ko'ylaklarni kiyib kelganmiz. Bittagina atlas ko'ylagim bo'lardi. Atlas ko'ylagimni vishilkaga ilib qo'yganman. Imtihonga kiyaman deb. Onam olib berganlar. Mana shuni imtihonga kiyib kirasan deb tikib berganlar. Uni vishilkaga ilib qo'yganman. Keyin shu bilayni. Dokument kamchiligi bo'lsa ham olaveringlar degan. Ovozi bor ekan. Lekin opam qarshilik qilganlar. "Men aldadim uydagilarni. Sen ham aldaysanmi? Endi sen ham aldab betga kirsang qanaqa bo'ladi? Sen kirmaysan betga" deganlar. "Hujjatingni borib olib kelasan" degandan o'rtoqlar Muslim akalar, Muslim yo'ldoshi bilan, "Yo'q, masjidga kiradi, qo'y, talanti bor ekan, ovozi bor ekan" deyishib menga she'rlar, monologlar shu Muslim yo'ldoshi bilan menga shu narsalarni o'rgatishib shu oliygohga kirishimga sababchi bo'lishgan. Bu meni mazax qilyapti shekilli, a? Yo'q, oyi. Bu eshitmasdan gapirib yubordi bu garang. O't. Hoji. Sizni mazax qilyapkanim yo, hoji? Axir sizni bittingizni ham mazax qilolmayman. Ana, oyi. Qanaqa sizni? Qulog'imni eshitmasa nima qilay, axir hoji? Voy o'lmas. Masudaning ota-onasi qizlarining tanloviga qarshilik qilishmaydi. Ayniqsa, buvisi sevimli nevarasining zangori ekranga chiqishini intizorlik bilan kutganini eslaydi. Kichkina televizorimiz bo'lardi. Endi ham biz o'sha mahallada endi biz san'atkorlikka o'qiganimiz uchun dadam qizlarim chiqadi deb hammadan oldin televizor olganlar-da. Halgini ko'rib o'tirardilar. Enam rahmatlimda o'tirib multfilm bo'lyapti-da. Multfilmda ayiqlar, nimalar, quyonlar, hammasi chiqib multfilm bo'lsa, do o'tirib ko'rib o'tirib, mana yonlarida o'tirmanda. Masuda, qizim, anu televizorga qara, anu ayiqlar chiqyapti, anu quyonlar ham anu yuribdi. Nima san chiqmaysan deganlar-da. Inab multfilm bu degan mana desam, "Ha, endi shunaqa bo'ladimi, nima bo'ladi? Puli chiqyapti-ku, sen qachon chiqasan? Ko'zimni tirigida chiqsan yaxshi bo'lardi-da" deganlar-da. Endi biz vaqtimizda institut o'qiyotganimizda ustozlarimiz ruxsat bermasdi. O'qishni bitirasan, keyin chiqasan. Hech qayerga ruxsat berishmasdi. Oliygohni bitirganimizdan keyin borganingdan keyin chiqasan kinogami nima. Endi u vaqt bizni davrda seriallar unaqa faqat otalar so'zi bo'lardi, kino bo'lardi. Endi otalar so'ziga endi manaman deganlar chiqishardi. Bizga endi yo'l bo'lsin edi. Dadasi. Shu vaqoblarni juda ulug' odamlar deyishadi. Juda ulug' odamlar. Odamlarni aytishicha. Aha. Ularni katta buvalari. Xo'sh. Imom bo'lib o'tgan ekan. Ularda eng katta buvalari hojiga tuyotib borib hoji bo'lib kelgan ekan. Buni qaragin-a, dadasi. Biz qaysi sohani tanlamaylik. Maydonda o'z o'rnimizni topishimizda ustozlarimizning ishonchi katta ahamiyat kasb etadi.
Masuda Otajonova ham ko'plab ustoz san'atkorlarning saboqlarini olgan. Ustozi O'zbekiston xalq artisti Farog'at Rahmatovani ko'zda yosh bilan eslashining esa o'z sababi bor. Ustozim bo'lardilar, birinchi shu teatrlarga kelganimizda meni mahkam ushlagan shu inson bo'lgan. Men shulardan mana shu musofir yurtda ham haligi nima deydi? Ham teatr, ham bir oilada shu yurtda menga onalik qilganlar. Bilmayman, shunaqa nima bo'ladiki, shularni eslasam yig'lagim keladi. Chunki ba'zan shunaqa bo'lardi, haligi onamga, haligi o'zimni onamga qanaqa erkalik qilsam, ayaga ham shunaqa erkalik qilardim-da. Shu daraja menga mehrlari boshqacha edi. Shunda onam kelib spektakl ko'rganlar edi. Shu sahnada divonani o'ynayapmiz. Shunda ona shu onam ayana mehrini shu daraja yaxshi sezibdilar-da. Sezib menga yig'laganlar. O'zim ona, tuqqan ona qizim. Sen nimaga dur? Buray, burayla bormaysan desam, onangni topyapsan-da, a deganlar-da. Shu gaplari hech qachon esimdan chiqmaydi. Ular quchoqlab yig'ladim. Unaqa emas, onajon. Siz meni yagonamsiz deganman. Siz bo'lmaganingizda men hozir bu dunyoda bo'lmasdim-ku. Bunaqa gapni gapirmay dedim. Desam, aka kulib, endi bo'lam. Qizg'andim-da bo'lam, qizg'andim-da deganlar-da. Ona bola bo'lib o'ynardik-da, shunaqa bo'lardiki, mamina o'ynab nima qilsalar, voy, samina o'ynasam, biram maza qilib o'ynayman-ey, dirdiladi. Men o'sha gaplariga sevinib ketardim-da, sevinib qursam, shunda artist mamina o'ynaganlariga maza qilib o'ynabdilar, dirdim-da. Qanaqadir mehrlari tovlanib turgan ekan shekilli-da. Shuni mani onam sezganlar. Keyin aytganlar. Bolam, musofir yurtda yuribsan, ko'nglim to'q. Chunki seni etdi qo'rg'laydigan yana bitta inson bor deganlar de. Qarab tur. Assalomu alaykum ayjonim. Ayjon, qatolar qo'shib rahmatlar qo'shib olib chiqdim. Siz ovora bo'lmay dedim-da ayjonim. Rahmat, rahmat. Ali ayjon. Xudoy ey. Choy ichi ayjon. Menga qara, hey. Tog'ara qani, dastaxon bilan. Ha, ana qara bu. Men ha. Imo ishora qiling, imo ishora. Hey, hey. Tog'ara qani, tog'ara, tog'ara bilan dastaxon, tog'ara. Tog'am deganlari yo'q, ajoy. Musofirlikning o'ziga yarasha qiyinchiliklari, sinovlari bo'ladi. O'z issiq uyingdan uzoqda yashash oson emas. Ayniqsa boshpanang bo'lmasa. Otajonovlar oilasi ham bunday sinovlarga bir necha bor duch kelishgan. Albatta, hayotda qiyinchiliksiz hech narsa bitmas ekan. 11 yil yotoqxonada yashadik. 11 yil yotoqxonada yashaganimizdan keyin bizga davlat tomonidan 2 xonalik uy ajratib berishdi. Vaqtlar kelgandan keyin ana shu uyni sotib, biz hovli olmoqchi bo'ldik. Hovli olamiz deb aldanib qoldik-da, noma'qul bir odamga, insonga uchradik shekilli-da, bitta hovlini 3-4 ta odamga sotgan ekan-da. Shu hovlini tayyor qilib bitqizganimizda, bizi yo'q bo'lganmiz, endi biz san'atkormiz, u yoqqa tadbirga ketamiz, u yoqqa gastrollarga ketamiz-da. Bolalarim kichkina bo'lganda kelib, bemalol kelib, mana uylarni kadastr qilib beramiz. Yangi sizlarga hujjat qilib beramiz desa, endi bolalarim katta bo'lib, shunaqa kel deb kelib, shu odam shunaqa qilib ketgan deb gapirib berishganda, kelib shunaqa qilib ketishgan ekan-da, bolalarim yoshligida, uyda bo'ligida. Shunaqa qilib biz shu yangi qurgan uchastkadan chiqib ketib 15 yil ijarada yashadik. Ba'zan shunaqa bo'lardiki, ustimizdan kulganlar ham bo'lgan. Shu yoshga kirib hali ham uyi yo'q degan odamlar ham bo'lgan. Chunki men uni hali aktyorlar ham psixolog bo'ladi-yu, yuzidan bilinib turardi. Kimlarnidir rahmi kelardi. Men shu narsalarni ichimga yutardim-da. Qanaqa qiyinchilik bo'lgan taqdirda ham hammasini yengib o'tamiz. Dirdim. Xo'jayinimga aytardim, yengib o'tamiz. Ba'zan ular meni bosardilar, ba'zan men ularni bosardim.
Biten arsan aytib o'tishim kerak. Men xalqimizdan minnatdor bo'lishim kerak. Albatta, xalqqa yordami ham albatta mana shu uyimizda hissasi bor. Hozir mana o'zimizni hovlimizda, o'zimizni xonadonimizda nabiralarimiz bilan yashayapmiz. Allohga shukr deyman. Men albatta bir umr xalqimizga azimda qolaman. Çünkü o'sha mehnatlaridan, o'sha topgan mehnatlarini ozgina bo'lsa ham sarflagan nimalarini bizga yuborganligi uchun shu xonadonda hissalari bor deb bilaman. Bugun Otajonovlar ijodiy rejalarini, rollarini o'z uylarida, nabiralari qurshovida muhokama qilishadi. Suhbatimiz so'ngida qahramonimizdan buvilik baxti haqida so'radik. Zero uning hayotida yangi sahifa ochgan insonlar nabiralaridir. Bu bo'lish boshqa bir dunyo ekan. Aytishadiki, ulga danagidan mag'zi shirin ekan deb. Nabiralar juda shirin bo'lar ekan. Menki ozgina qattiq qo'lman. Bobosi juda ham agar bir kun ko'rmasa darab sog'inib qoladi. O'sha Turkiyalarda syomkalarga ketsa ham, o'sha yerda ham sal manikini kesib turinglar, keyingi seriallarga qo'shmasanglar ham mayli, men borib nabiralarimni ko'rib kelay deb albatta kelib nabiralarni ko'rib, keyin boraveradi yana syomkalarga ketadilar. Shunaqa nabiralar baribir boshqacha bo'lar ekan, shirin bo'lar ekan. Allohga shukr deyman. Borligiga shukr deyman.